Assalomu alaykum. Nima qilyapsan? Qornim ochib ketdi, dada. Zo'r muzikada tez kunda to'y bo'ladi deyapti, oyi. Bu xonandani hamma ishlasi yaxshi. Ha, ayniqsa anavi ota haqidagisi zo'rda buni. Yomonsan. Tamam, o't. Mayli. Ha, kim ekan? Ha, sinfdoshim to'yga taklifnoma berib ketdi. To'yga, dada. Ha, yo'q, e, borish kerak bo'lmasa. Eng oxirgi sinfdoshim ham uylanyapti demoqchiman. Qarang, qanday baxtli, dada. Ha, eng oxirgisi bo'lsa, тем более borishim kerak. Uydagilaringizga yetasizmi, yo'qmi? Bizanikiga sovchilar kelib yotibdi. Aytyapman, tushunishmayapti-da. Siz baribir tushuntira olmaysiz. O'zim borib aytaman ularga. Ha, Qatiq olmaysizlarmi? ha, olamiz. Qani? Qolmadi. Hozir olib kelaman. Alo. Oy, ya. Yo'q, hali uylanmay, endi 28 ga kirdim-ku. Uzr, брат, qo'lim ketib qoldi. Mayli, mayli. Oyi, dada. Ha, o'g'lim. San bizni hech narsani sezmaydi deb o'yladingmi? Yo'q. Biz anchadan beri oying bilan shuni o'ylab yuruvdik o'zi. Bilamiz, 28 ga kirding, yolg'izsan, zerikyapsan. Shuning uchun biz oying bilan o'ylab ko'ra bir qarorga keldik. Aytamizmi? Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Biz senga uka olib kelib bermoqchimiz. Uyaltiring menga.